Do'stlar, assalomu alaykum. Bugun sizlarga, xudo xohlasa, Amirobod avtosavdodan ajoyibundan bir Gentra mashinani qo'yib beramiz. Gentramiz 2022 yil ishlab chiqarilgan, do'stlar. E'tibor berasiz, oppoq цвет da, 4 balon toza. Mashin краска lari 100% родной. Yani salon holatlari аккуратный minilgan, qirilgan chizilgan yerlari yo'q. Линолеум полик bor, чехол yo'q, do'stlar. Поколение metan gazlar salonni ne motor taraflaridan ko'rsatib o'taman. Do'stlar, аккуратный 24 ming kilometr yurib turibdi. Mashin четкий состояние. E'tibor berasizlar, do'stlar, mashina. Четкий состояние da mashinamiz. Videoni Gentra minaman degan do'stlaringiz yuborib qo'yasizlar, do'stlar. Чистый итальянский dan qo'yilgan 4 поколение metan gazlarni originalidan motor holatlari. Mana, do'stlar. Mashina четкий turibdi. Do'stlar, mashinamiz 2022 yil ishlab chiqilgan. Narxini keladigan bo'lsak, 142 million. Ustunda ozroq kelishib beramiz. Hamma variantlarimiz bor. Bank ham kredit ham 18-20 millionlar bilan minib ketaverasiz, do'stlar. Oyliklar rozi aytaman sizlarga. Где-то 3804 lardan tushadi. Mashinalarimiz ko'p, do'stlar, kelaversa, sog' bo'lsa, salomat bo'lsa, Amirobod avtosavdodan xizmatdamiz, xudo xohlasa.